IMHO 7 Business Training'ler. Biznes boshlamoqchi bo'lgan yoshlar yoki kollejda yoki universitetda ta'lim olishadi. Ularga universitet va kollejlarda asosiy yo'nalish beriladi va 40 tacha fan o'qitiladi. Biznesmen bo'lmoqchi bo'lganlar darsliklar yoki universitet va kollejlardagi iqtisodiy fanlar orqali biznesmen bo'lib qolishmaydi. Birinchi navbatda natija bu nazariy emas, balki amallar yig'indisidir. Iqtisod darslarini ko'proq nazariy jihatdan bilimga ega bo'lgan o'qituvchilar o'tishadi. O'zi milliard topib ko'rmagan inson qanday qilib milliarder bo'lishni o'rgatsin? Shu joyda amaliy bilimlarni qayerdan olish bo'yicha savol paydo bo'ladi. UGC, IMBIT, Startup Mixing har oyda o'tkaziladigan uchrashuvlari, laboratoriy biznesi, transformatorga o'xshash videolar, biznes kitoblar, Bill Gates o'qiydigan kitoblarni o'qing. Mentorlar, eng asosiysi amaliyot va gipotezalarni o'zi tekshirib ko'rishi. Yurtimizda biznes treninglar yomg'irdan keyingi qo'ziqorindek ko'payib ketdi. Lekin 3 yildan beri biznes treninglarda faol ishtirok etuvchi inson sifatida hamma ham o'z ishining ustasi deb aytib bo'lmaydi. Ayrimlari pul to'lashga ham arzimaydi. Har qanday holatda ham biznes treninglar biznes dunyoqarashni shakllantirishda juda foydali. Faqat bilim olishni amaliyot bilan bog'lash shart. Bo'lmasa bu ham bir narkomaniya. Butun umrini masterclass va treninglarda o'tkazib, hech qanday natijasiz qolib ketish ham hech gap emas. Kimdir o'z tajribasidan kelib chiqib trening o'tsa, boshqalari o'zlashtirilgan hikoyalar va copy-paste materiallar asosida vaqt o'tkazishadi. IMHO 6-chi videosini share qilib, kim kitobga ega chiqqanini aniqlaymiz. IMHO 6 videosini qahramonlar hashtagi bilan share qilib, 2-chi raqamli Zeboxon Timirova kitobga ega chiqdilar. Tabriklaymiz. Ushbu videoni Only Business hashtagi bilan share qilib, Zakovatning daqiqa qadri kitobiga ega chiqing. Biznesmenning dunyoqarashi keng bo'lishi kerak. Biznes treninglarga boring. Biznes dunyoqarashni va fikrlashni rivojlantiring. Faqat kuzatuvchi bo'lib qolmang. Amaliyotchi bo'ling. IMHO